assalomu alaykum hurmatli talabalar yurtimizda kechayotgan covid 19 pandemiyasi tufayli darslarni onlayn tarzda olib borilishini to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz sizlardan o'zingiz va yaqinlaringiz sog'lig'ini saqlash maqsadida karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishni gigiyenik qoidalarga amal qilishni so'rab qolamiz zarurat bo'lmaganda begona şahs shaxslar bilan muloqot qilmaslikni eslatib o'tamiz endi esa dars mavzusini boshlaymiz fan kostyumni maketlash deb nomlanib mavzusi ayollar jaketi qadalmasini ishlab chiqish buning uchun bir nechta bosqichlarda kiyimni tayyorlash uchun bosqichlarni amalga oshiramiz birinchisi eskiz tahlili ikkinchisi manekenni tay qadalmaga tayyorlash yelka tagliklarni o'rnatish model eskizi bo'yicha manikenga baljuk lentani qadash uchinchisi gazlamani bichishga tayyorlash to'rtinchisi gazlamani bichish liftni bichish yengni bichish yoqani bichish birinchi bosqichimizda eskiz chuqur tahlil etiladi bunga ko'ra e, model o'rganiladi model ayollar jaketi bo'lib taqilmasi ikki bo'rtli yelka qirqimidan tushgan relief chokli bo'rt chizig'i keyingi relief chok qirqimiga yetib bormagan Made ayollar jaketi 5 ta detaldan iborat old bo'lak old yon bo'lak yon bo'lak ort bo'lak va ort yon bo'lakdan yengi ikki chokli uzunligi bilakgacha yeng bichimi o'tkazma. yoqasi kostyum bop yoqa ayollar jaketi ko'krak listichkali qirqma cho'ntakdan iborat modelda ko'krak chiziqlari bel chiziqlari hamda bo'ksa chiziqlari o'tkazib olinadi va o'sha chiziqlarga nisbatan buyum uzunligini aniqlash mumkin va cho'ntak o'rnini ham aniqlash mumkin bo'ladi bel chiziqqa nisbatan esa tugmalar o'rnini aniqlash mumkin keyingisi manikenni qadamiga tayyorlash manikenga eng avvalo qo'l qismi o'rnatib olinadi qo'l qismi o'rnatilganda qo'lni bilak qismisi yon tomondan qaralganda yon chiziqdan ikki santimetr narida joylashgan bo'lishi kerak qo'l o'rnatilgandan keyin yelka taglik o'rnatiladi buning uchun yelka taglikni markazi topiladi va markazdan bir santimetr orqaga surib taglik qadaladi taglik qadalganda ko'krak kengligi bo'yicha o'lchanganda yelka taglik uchigacha o'n sakkiz santimetr ort bo'lakda esa shu qiymat 19 to'qqiz tashkil etishi kerak so'ng model eskizi bo'yicha yelka qirqimidan tushgan relief chiziq bort chiziqlar baljuk lenta orqali qadab olinadi keyingisi gazlamani bitishga tayyorlash gazlama dazmol stolda maksimal darajada namlab kirishtirib dazmollanadi bu bizga keyingi etaplarda ishlashimizga yordam beradi keyingisi gazlamani bichish buning uchun lift qismini bichib olamiz boya aytganimdek 5 ta detaldan iborat lift qismi oldi bo'lak yon bo'lak yon bo'lak ort bo'lak hamda ort yon bo'lak yengni bichib olamiz bizda yeng ustki va ostki yenglardan iborat hamda yoqani bichib olamiz yoqa 45 gradus burchak ostida bichiladi ikkinchi bosqich tub hosil qilish va tekshirish bunda detallar manikenga qadashishi boshlanadi Det ort bo'lak detaldan qadashi boshlasak ort bo'lak ku'rak qismiga ignalar qulf tarzida qadaladi hamda bo'yin nuqtasiga ignalar qulf tarzida qadaladi va ort bo'lakka ort yon bo'lak relief chiziq bo'yicha tagidagi baldyuk lenta orqali relief chiziq bo'yicha qadaladi old bo'lakda esa ko'krak markaziga ignalar qulf tarzda qadaladi hamda bo'yinga ignalar qulf tarzda qadaladi hamda old yon bo'lak esa relef chiziq bo'yicha old bo'lakka qadaladi yon bo'lakda esa yon bo'lak old yon bo'lak hamda ort yon bo'laklarni birlashtirib turadi keyingisi vitichkalarni qadash vitichkalarni qadaganda bel chiziqdan bir santimetr narida eng avval vitichkalar kengligi har hamma uchastkalar bo'yicha qadab chiqiladi uchastkalar bo'yicha qadalgandan keyin vitechkalar boshidan oxirigacha qadashi boshlanadi buning uchun buksadan tepaga qarab qadaladi hamma qismda keyin esa beldan ko'krakkacha yuqoriga qarab hamma qismlarda qadash boshlanadi qadalgandan keyin maket tekshiriladi bunda tanda ipi yo'nalishlari bel hamda buksa chiziqlarida perpendikular holatda turishi kerak keyin esa belgilash ishlari amalga oshiriladi belgilab olinadi vitichkalar kengligi hamda stolda chiziladi maket yechiladi stolda chiziladi ikki yarim santimetr chok haqqi qoldirib ortiqcha gazlamalar kesib tashlanadi maket stolda qayta qadaladi mana shu ko'rinishda va manekenga qayta kiydiriladi qadash tartibi mana mana bu chizma asosida bu yerda birinchi detal ort bo'lak ort bo'lakka ort yon bo'lak birikkan bu bo'lak esa old bo'lak old bo'lakka old yon bo'lak birikkan mana bu uchinchi detal bo'lsa bizda yon bo'lak hisoblanib ort bo'lak hamda old yon bo'laklarni tutashtirib turibdi tekshirish mana maket kiydirib nuqsonlari tekshiriladi yon bo'lak kengligi ko'krak chizig'i bo'yicha maksimum 7 sm tashkil etishi kerak kurak chizig'i bo'yicha kiyim kengligi ko'krak chizig'i bo'yicha kiyim kengligi tekshiriladi eh, tek, bunda ko'krak aylanasi qirq sakkiz santimetrni tashkil etishi kerak bu 48 sakkiz santimetr ko'krak aylanasi hamda qo'shimchasini qo'shganda yevropa standardarti bo'yicha o'ttiz sakkiz o'zbekiston standarti bo'yicha 44 to'rtinchi o'lchamdagi ayollar m manikeni m 44 to'rt ko'krak aylanasi bo'lsa unga to'rt santimetr qo'shimcha qo'shgan holatda qirq sakkiz santimetr hosil bo'ladi agar jaket ko'krak qismida qirq sakkizdan katta yoki qirq sakkizdan kichik bo'lsa bu albatta mana shu qirq sakkiz qiymatga to'g'irlab qo'yish kerak bo'ladi bu'ksa qismida esa buyum kengligi abxat bедра ya'ni boksa aylanasiga nisbatan besh santimetr katta bo'lishi kerak boksa aylanasi bizada bo'ksa yarim aylanasi 47 yetti 5 besh santimetrni 52 ellik ikki santimetr bo'lishi kerak bo'ladi uchinchi bosqich maketni qayta qadash yelka nuqtasini topish hamda maketni ko'klash bu bosqichda maket qayta qadaladi endi qadalgan tartib boshqa usulda ya'ni chok haqlari ichkariga qaratgan holda qadaladi old bo'lakda ko'rishimiz mumkin bu old bo'lak bu esa old yon bo'lak Old yon bo'lak old bo'lakka chok haqi ichkariga qaragan holda qadalgan ort bo'lakda ham ort, ort bo'lakda ham ort yon bo'lak ort bo'lakka chok haqi ichkariga qaragan holda qadalgan bu esa yon bo'lak bu yon bo'lak bizda old yon bo'lak hamda ort yon bo'laklarni tutashtirib turibdi bu ikkalasi ham chok haqi ichkariga qaragan holda qadalgan bu et, bu bosqichda qada ignalarni qadashni o'ziga xos xususiyati bor bunda ignalar 45 gradus burchak ostida qadaladi Relief relief qirqimlari bo'yicha buyum etagi bo'yicha esa buyum bukilib ignalar tantepi yo'nalishiga parallel holda qadaladi hamda yelka nuqtasi topiladi tayyor holatda kiyim mana shu qismida yelka nuqtasi old bo'lak hamda ort bo'lakka qo'yib olinadi belgi chiziq orqali hamda maket yechiladi maket manikendan yechilgandan keyin bitta yon tomondagi yon yon bo'lakki relief qirqimi yechib maket stolga yoyiladi mana bu yerda qo'yilgan o'sha yelka nuqtasi mana maketdagi kurak chiziqlar orasi o'lchanadi va markazida yelka chiziq o'tkaziladi shu chiziq bo'yicha 13 uch santimetrni qo'yib bu yelka kengligi hisoblanadi 13 uch santimetr qo'yib ortiqcha gazlamalarni kesib tashlashimiz mumkin bo'ladi shu chiziq bizda yelka chizig'i hisoblanadi bu chiziq old bo'lakka ham tushirib olinadi keyingi bosqichda maket qo'lda ko'klanadi manekenda turgan holatda maket relief qirqimlari mana shu chizma bo'yicha ko'klanadi buyum etagi bo'lsa bu bukib mana shu tartibda ko'klanadi keyingisi taqilma o'rnini belgilash yeng omizini chizish yelka chokini ko'klash eng avval taqilma o'rni belgilanadi boya birinchi bosqichda işte, eskiz tahlili o'tkazganimizda o'sha oşe ko'krak chiziqqa nisbatan tugmalar o'rnini aniqlash mumkin tugmalar o'rni odatda ikki bo'rtli tugmada odatda orasi to'qqiz santimetrni tashkil etishi kerak buni tugmagacha bo'rt chiziq o'rta chiziq bo'yicha to'rt yarim santimetr bu yoqqa ham to'rt yarim santimetr A, tugmalardan keyingi tugmagacha bo'lgan masofa bu eskizga qarab demak bizani eskizimizda bel chiziqdan pastda bo'lgani uchun keyingi ikkita tugma o'rni mana shu qismda joylashdi tugmadan keyingi bo'r chiziqqacha bo'lgan masofa esa tugmani yarim diametri qiymatida bo'ladi tugmadan bir santimetr tepadan o'tib gazlamani ortiqcha qismi kesib tashlanadi bu qism esa bizaga yoqaga yoqa uchun kerak bo'ladi maket kiydiriladi manikinga hamda yeng umizi shakli baljuk lenta orqali qadalib tushirib olinadi bu yerda flamaster orqali mana tushirilgan ko'rinib turibdi tushirib olinadi hamda baljuk lenta yechilib maket stolda yeng umizi chiziladi yeng omizini xohishimizga ko'ra chizmaymiz buning uchun yeng omizini chizish uchun ko'krak chizig'i bo'yicha yigirma santimetr ort bo'lakda esa kurak chizig'i bo'yicha 19 to'qqiz chizib belgilab olamiz va shu belgi chiziq bo'yicha kurak chizig'iga 90 gradusda pastga tushamiz bu ka, um, ko'krak qismida esa ko'krak chiziqqa nisbatan um, 90 gradusda tepaga chiqamiz ko'krak chiziqdan ikki yarim santimetr tepaga o'tib mana mana shu pastki qismini chizib olamiz bu bizada shирина kadr deb atiladi umiz kengligi mana umiz kengligini chizib olganimizdan keyin mana shu old bo'lakda mana shu qismdan to'rt santimetr tepaga o'tib belgi chiziq besh santimetr tepaga o'tib yana belgi chiziq qo'yamiz bu nuqtalar bizada to'rt beshinchi nuqtalar hisoblanadi ort bo'lakda ham 4 santimetr o'tib belgi chiziq bu nuqta to'rt keyin esa pastdan 9 santimetr o'tib belgi chiziq bu esa chi nuqta hisoblanadi belgilab olingandan keyin yeng yengumiz shaklini biz chizib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun buning uchun likala yordamida yelka chiziqdan to'g'irlab qo'yib yeng chizamiz va old bo'lakda 45 gradus burchak ostida chiziq o'tkazamiz. mana shu chiziq x qiymat deb qiymatini o'lchasak de, de, ort bo'lakda esa shu qiymat x 1 qiymat bo'lishi kerak bo'ladi ort bo'lakda ham yeng omuzini chizamiz Yeng omuzi aynan shu shaklda bo'lish kerak ge bu yerdagi to'rtinchi nuqtadan 0.5 besh naridan o'tish kerak bu yerda esa beshinchi to'rtinchi nuqtalarga tegmagan holda o'tish kerak bo'ladi hamda yeng markazini topib qo'yamiz kalka yordamida tushirib olamiz yengi bu bizaga yengi o'rnatganimizda uh, pasадkasini tekshirish uchun kerak bo'ladi kalkaga tushirib olib qo'yamiz um, universal mashinada esa yeng umizi chok yuritiladi keyinchalik ishlov berganimizda bu cho'zilib ketmasligi uchun keyingisi yoqani qadash yoqa boya aytganimdek qirq besh gradus burchak ostida bichib olinadi hamda yoqa manekenga o'rnatiladi o'rnatilganda yoqa shakli shunaqangi bo'lishi kerakki u yoqa yuqori buklovchi bukish chizig'i bo'yicha hech qayerda sinmasligi kerak hamda yoqa ko'tarmasi uch santimetr bo'lsa boshidan oxirigacha shu uch santimetr saqlanib qolishi kerak yoqani tugash joyi boya aytganimdek tugmadan bir santimetr tepaga o'tgan joyimizda yoqani tugash nuqtasi hisoblanadi agar yoqa ko'tarmamiz uch santimetr boshidan oxirigacha saqlangan bo'lsa ignalar yordamida buni mahkamlab olamiz mahkamlangandan keyin gazlamani ortiqcha qismi kesib tashlanadi hamda bizga kerakli bo'lgan yoqa shakli chizib olinadi yoqa shakli chizib olingandan keyin mana bu gazlama kesib tashlangan bizda old bo'laki mana bu qismida ortiqcha qismi bor shuni yoqani ustiga yopamiz hamda old bo'laka yoqa shaklini tushirib olamiz tushirib olganimizdan keyin yoqa kesiladi manikinga mana shu ko'rinishda qadaladi yoqani tikka ko'tarib qo'yganda u tyup shaklida bo'lishi kerak xuddi mana shu holatda tyup shaklida bo'lishi kerak shundagina u yoqani mana bu yuqori bukish chizig'i buklanmaydi undan keyin mana bu ortiqcha boya tushirib olgan qismimiz edi buni adiramiz buni ustiga va yoqamiz mana shu ko'rinishda qadaladi ahamiyat bergan bo'lsanglar mana bu bukish chizig'i bo'yicha sinmagan oralari ham mana ko'rsatilgan sinmagan orqa tomoni esa mana shu ko'rinishda bo'lishi kerak keyingi bosqich yengni qadash bu bosqichda ustki va ostki yenglar bichib olinadi hamda universal mashinada yeng old qirqimlari 1 santimetr kenglikdagi chok haqi bilan biriktirib tikib olinadi chok haqi yorib dazmollanadi tirsak qismida esa shakl berib dazmollanadi yeng tirsak qirqimi ustki yeng tirsak qirqimi ostki yeng tirsak qirqimi bir biriga ignalar yordamida qadaladi hamda manekenga kiydiriladi manekenga kiydirilganda eng avvalo yeng uchi bukib taxlanib oladi undan keyin esa yeng yuqori qismisi qadaladi doim esimizda bo'lishi kerak avval yeng uchiga ishlov berib olamiz keyin esa yeng yuqori qismiga qadashni boshlaymiz yuqori qismini qadaganimizdan keyin mana shu qismda o'lchaymiz Bizda abxat плеча ya'ni qo'l yelka aylanasi 18 sakkiz santimetrni tashkil etishi kerak agar shu 18 sakkiz tashkil etsa endi belgilash ishlarini amalga oshirsak bo'ladi belgilab olamiz maketni qo'l qismisini yechamiz stolda chizamiz shaklini tirsak qirqimlarini ham chizib olamiz keyin esa paсадkasini tekshirishimiz mumkin paсадкani tekshirganda bizda to'qqizinchi nuqtadan sentrgacha mana to'qqizinchi nuqtadan man markazgacha nol olti nol sakkiz santimetr pосадka bo'lishi kerak beshinchi nuqtadan to'rtinchi nuqtagacha esa old bo'lakda nol ikki santimetr pосадкa bo'lishi kerak to'rtinchi nuqtadan markazgacha nol ikki nol uch santimetr poсадka bo'lishi kerak yengi yuqori qismisida esa ikki yarimdan uchu ikki santimetrgacha посадкa bo'lishi kerak bo'ladi yeng qiyamasi aniq holatda chiziladi to'rtinchi nuqtadan proymagacha to'rtinchi nuqtadan proymagacha nol besh santimetr bo'lishi kerak mana bu qismlari esa boya aytganimdek x masofa bo'lsa oldi bo'lakda bu x plyus bir masofa bo'lishi kerak undan so'ng pasadkalar tekshirilgandan so'ng yeng qiyamasi qirqimi bo'yicha to'qqizinchi beshinchi nuqtalar oralig'ida ikki qator universal mashinada chok yuritiladi hamda o'sha ikki yarimdan uchu ikkigacha bo'lgan masofadagi pasаdka tortiladi hamda janetta shakl berib dazmollanadi bu yeng yeng shaklini beruvchi moslama o'shanda dazmol qilinadi mana mana bu yerda manikinga yeng ulanmagan holda shunchaki kiydirib qo'yilgan ko'rish mumkin shakl berib dazmollanadi undan so'ng yeng uchiga ishlov beramiz bu shlitsasini bukamiz ishlov berib olamiz undan keyin yelt yeng yen, tirsak qirqimlari universal mashinada 1 sm kenglikda biriktirib tikiladi Chok haqlari ham yorib dazmollanadi keyin esa yeng yeng o'miziga o'tkaziladi yeng yeng o'miziga o'tkazilganda eng avval yeng ostki qismi keyin esa yengi ustki qismi o'tkaziladi so'ng ko'krak listochkali cho'ntak o'rni belgilanadi listochka old bo'lakka o'rnatiladi hamda oxirgi namlab isitib ishlov berish operatsiyalari bajariladi maket manikenga kiydirilganda old bo'lakda birinchi tugma o'rnida bitta dona igna ort bo'lakda esa bo'yin nuqtasida o ort bo'yin nuqtasida bittagina igna turishi kerak qolgan qismlarda jaketni qolgan qismlarida igna bo'lmasligi kerak hurmatli talabalar vaqtingizni behuda sarflamang onlayn darslarni muntazam kuzating yaqinlaringiz sog'lig'ini o'ylang uyda qoling e'tiboringiz uchun rahmat